Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kvartet jamoasi kanal obunachilari hamda kanalimizga obuna bo'lib turib tomosha qilib turganingiz uchun sizlar bilan yana bir bora uyga tashrif sohasi orqali ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Do'stlar, bu safargi manzilimiz Andijon viloyati Marhamat tumani Chilon mahallasiga bo'lyapti. Sababi bugun Minojatxon ayamizning tavallud ayyomlari. Shu munosabat bilan musofirdan farzandlari Ozodbek akamiz bizga murojaat qildi. Xudo xolisa kirib, onajonimizni ko'nglidan ko'tarib bir xursand qilib chiqishga harakat qilamiz. Albatta Rahimjon bilan birgalikda. Olomar, assalomu alaykum. Kvartet jamoasi azizlari, biz kuzatishda davom etinglar. Har doimgidek biz yana tashrif kutamiz. Albatta do'stlar, kanalimizni yangilab obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Hozir do'stlar, like eng kattasini dang'latib bosib qo'yinglar. Uyga tashrif qilgan uchun mana shu pastda chiqib turgan nomerlarga bemalol Telegram, Imo, WhatsApp yoki shunday aloqaga chiqsalaring bo'ladi. Demak, uyga tashrif qilgan navbatdagi soni biz boshladik. Mening aziz umidvorim, ko'zingni ko'r, onamdir suyangan. Sovg'alar bilan tilanmay o'tirsizlarmi? Assalomu alaykum. Onajon, avvalambor turganingizdan tabriklaymiz. Tanajoningiz sog' bo'lsin, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Jamiyki farzandlaringiz, yaqinlaringiz baxtiga sog'-salomat yuring. Shu musofirda farzandingiz bor ekan, Ozodbek. Qolaversin mana shu qizlaringizni. Jamiyki farzandlaringiz nomidan keldik. Mana jannatdan onamning bilan bitta qarsaklarni topshiramiz. Doim baxtim yesin, salomat yursin. Yo, aytgansiz. Albatta, albatta xursandchilik ko'rsatasiz. Onajon, sog'olasiz uyga yo'q. Mana bu yerda Qur'on kitob naborlarimiz bor, Xudo xolasa. Bormagan bo'lsa, mana shu haqiqatlarga borib, to'g'rilar qilib, hojon ana uyga ham nasib qilsin deyapsiz, onajon. Qarsilar. Endi bamba o'tirishlarimiz, bayramlarimiz sizlarsiz bu yerda. Mana bu to'rtimiz ham olib qo'yasiz. Onajon, bu ham sizga farzandlaringizning nomidan. Rahmat. Xudo taolo sog' bo'lsin. Qani hojon amiz. Hojon. Xudo xolasa musofirdagi farzandingiz. Amin. Mana shu bizonamiz Onajon xonanda, Alloh ham tanajoni sog' salomat bo'lsin. Safardagi bolasin, safarlari bexatar bo'lsin. Eson omon sog' salomat qo'yni to'lib pul bilan onasini bag'riga qaytib kelishlikni Alloh nasib qilsin. Onasiga qanday mehr ko'rsatayotgan bo'lsa, Allohim farzandidan ko'rsin. Tanajon sog' salomat bo'lsin. Murojaatxonam uzoq umr, barokatli umr, barokatli rizq, tani sifatli ko'ngil xotirjamligini berib qo'ysin. Sizlarda ishlaring ko'ngildan kelsin, omadlaringiz kelsin. Hamisha odamlarni mahni qilib, xizmatlarda bo'lsin. Omadlaringni bersin. Rahmat, Allohga shukr. Tanajoninglar sog' bo'lsin. Allohim bizga onajonlarni doim ta'minlab yurish nasib qilsin. Allohim umrlaring uzun bo'lsin. Allohim Parvardigor, ota-onalaringga doim sog' salomat bo'linglar. Ilohimiy, yurtimiz tinch bo'lsin. Allohim Parvardigor, nimaki niyatlarimiz bo'lsa, niyatlarimizga yetaylik. Bolalarimizni ham omadlarini bersin. Tanajonlari sog' bo'lsin. Allohim Parvardigor. İşlerim hangi dakikada? Rahmat. Rahmat. Ben toplayacağım. Rahmat olacağım. Rahmat. Şimdi kalan işlerinden bir oncamızı tele bildiradı yollar bozu. Es tali bu kolada. İki ağızdan işlemiz. Kimden başlıyoruz? İloh homin. Hamisha qatorimizdan xato bo'lmaylik. Xudoya xudovonda yurt olamiz tinch bo'lsin. Sizlarda ham ishlaring o'ngidan kelsin, ishlaring barokatli bo'lsin. Ota-onalaringizga chiroyli farzand bo'linglar. Shu sinfdoshimizga umri uzoq bo'lsin. Yakka yolg'izlik bilan ham ota o'rnida, ota-ona o'rnida ona bo'lib bir o'g'il bir qiz farzandni katta qildimi? Shularni hamisha orzu havasini ko'rib yurishlik nasib qilsin. Xudo, Xudoya xudovonda
hojilarga borish nasib qilsin. Hamisha qatorimizdan xato bo'lmaydi. Xudo xolasa bizni tug'ilgan kunlarga sizlarni nasibini chaqiring. Alloh rahmat. Rahmat bilan aytganingiz. Bu o'zi qizlarga so'z avad va qizlardan bir tilaklarda ukasining nomidan qolaychi o'zining nomidan. Men ham tabriklayman. Baxtimizga hamisha sog' bo'lsin. Rahmat, rahmat, sağ olunlar. İlahim, onacan ailesine maşinin mehir akıbet, maşinin kuşçakçaklık, kursantilik gibi hiç kaçan aramasını yapmamız. Hop, yine tere bildiriyorlar bana, işten mi? Merhaba. Farzandlarining rizqi ulug' bo'lsin. Mana shunday qilib tug'ilgan kunlarida onasini qadrlab, sovg'a salomlarni jo'natishdan farzandini ham topganiga Alloh baraka bersin. Qo'shgani bilan qo'sha qarisin. Iloyat Kabatullohlarga borib, Kaba qarshisida salovatlar aytishlikda, takbir aytishliklarida, Safo va Marvada sayr qilishliklar, Zamzam suvlaridan to'yib-to'yib qolib-qolib farzandi bilan mana shu dugonamiz bilan borishlikni Alloh nasib qilib qo'ysin. Tana jonlari sog' salomat bo'lsin Allohim. Hamisha oilasi mana shunaqangi sizlarni ham xizmatlaringa rozi bo'linglar. Mana shunaqangi oilalarga quvonch bag'ishlab uzoq yillar faoliyatlaringni amalga oshirib yurishlikni Alloh nasib qilib qo'ysin. Sog' bo'linglar. Mikrofonchik, rosa bog'ichlar bilan. Bol, qo'shiq bir tug'ilganingizga tabrik sifatida qabul qilib olasiz. Sağlu salamet, akargen saçları senge amanet. Müziğe kaydınca onanla asran. Yanıda men yokman öksüp algendir. Hiç kim yok hanada yığlap algendir. Söz bir gün Allah'ım beni şantır. Müziğe kaydınca onanla asran. Onundan aziz yok, yakınım ham yok. Onam var külümde, hiç hanım yok. Lekin bir ödünce, ey Allah'ım. Ben ilge kaybınca, onam lazım. İlahim, yaratıya gelmez. Cemilki onalarımızın sağ salamada sırasın. Onlar da baktık, farzınları sağ salamada bulsa. Bence tabirlerle içtik, koşularla içtik. Şimdi ise her zaman dedik, istedik için. Acaba rastla geçmeyemez, ne var? Fatih sesi. Jonilar sog' bo'lsin. Allohim omadlaringni bersin, yurtimiz tinch bo'lsin.
Allah'ım ballarınızga boş bo'lib yuringlar, ota-onalaring baxtiga doim sog' salomat yuringlar. Alloh akbar. Do'stlar, mana shunday yuqori kayfiyatda, yuqori tempda afsuski tashkil qilmasam o'z qo'limga yetib bormoqda. Men sizlarga ma'zur bo'ldim deyman. Biz jo'yotgan sizlarga ham yoqdi. Agar qanaqadir kamchiliklar bo'lsa, albatta uzr so'rab qolamiz. Ushbu video haqida bemalol fikr va mulohazalarni kommentariyga yozib qo'yish esdan chiqmasin. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun like eng kattasini banglatib bosib qo'yasizlar. Rahimjon, Ashurat aka aytgan ishni qilinglar. Doim sog'-salomat bo'linglar. Albatta do'stlar, uyga tashrif buyurasiz, mana shu pastda chiqqan nomlarga murojaat qilish esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kvartir jamoasi hamisha sizlar uchun xizmat.